Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Prezident Mirziyoyev Milliy xavfsizlik xizmati sobiq raisi Rustam Inoyatovga daxlsizlik maqomini berdi. Uni Senatga a'zo qilib tayinladi. Moliyaviy jinoyatda ayblangan Ahmadboy ishi doirasida hibsga olingan 105 ta avtomobil egalariga qaytarildi. Men bunaqa olaman deb o'ylamagandim. Farg'ona viloyat hokimi taqiqlaganiga qaramay, Toshloqdan 42 kishi hajga boradiganlarning ro'yxatiga kiritildi. Mirziyoyev islohotlarga baho berish uchun Toshkentga borgan AQSh mulozimi huquq faollari bilan uchrashdi. Fundamental islohotlarga hali qo'l urilmaganligini ham aytib o'tdik. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Ozodlikda xabarlar. 1-fevral xabarlar bilan mikrofon oldida men Mehribon. Assalomu alaykum. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatini qariyb 23 yil davomida boshqarib kelgan va 31 yanvar kuni iste'foga chiqarilgan Rustam Inoyatov Oliy Majlis Senatining a'zosi etib tayinlandi. Bu haqdagi farmonni Prezident Mirziyoyev 31 yanvar kuni imzolagan. Prezident o'z saytiga ko'ra, Inoyatovni senatorlikka tayinlashda Konstitutsiyaning 77 moddasi va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylov to'g'risidagi qonunning 50 moddasiga tayanilgan. Inoyatov senator etib tayinlanar ekan avtomatik tarzda daxlsizlik huquqiga ega bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati to'g'risidagi qonunning 6 moddasiga ko'ra senat a'zosi daxlsizlik huquqiga ega bo'lib, senatorlar senat roziligisiz jinoiy javobgarlikka tortilishi, ushlab turilishi, qamoqqa olinishi yoki sud tartibida beriladigan ma'muriy jazoga tortilishi mumkin emas. MXX raisligidan olingan Inoyatov kechaning o'zida O'zbekiston prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi etib tayinlandi. 1-fevral kuni AQSh davlat kotibi yordamchisining birinchi o'rinbosari, Janubiy va Markaziy Osiyo bo'yicha elchi Elis Ulis Toshkentda fuqarolik jamiyati vakillari bilan uchrashdi. Bu vaqtda ozodlikka uchrashuvda ishtirok etgan jurnalist Abdurahmon Tashanov xabar qildi. U kishi bizga bir necha savollar berdi. Jumladan, mana kechagi iste'fo bo'yicha, boshqa islohotlar bo'yicha vaziyat qanday borayotganini aytdi. Biz endi albatta ijobiy tomonlarini ham ko'rsatdik va bundan tashqari O'zbekistonda muammolar borligini, fundamental islohotlarga hali qo'l urilmaganligini ham aytib o'tdi. AQSh davlat departamenti joriy yil 29 yanvarida Elis Ulisning Toshkentga tashrifidan maqsad Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan e'lon qilingan islohotlarning amalga oshirilishi jarayonidagi progressni kuzatishdir deganida. Rossiya Qrimni bosib olgandan beri 49 odam o'g'irlandi, 16 odam bedarak ketdi. Qiynoqlarga solingan 6 odamning jasadi topildi. Bu vaqtda 31 yanvar kuni Yevroparlamentda Ukraina prezidentining Qrim tatar xalqi bo'yicha maxsus vakili Mustafa Jamilov ma'lum qildi. По нашим оценкам, сейчас с момента оккупации по настоящий день было проведено около 1000 обысков. Bizning hisobimizcha Qrim okupatsiya qilingandan beri to shu kungacha asosan Qrim tatarlari yashaydigan 1000 ga yaqin xonadon, masjid va maktab da tintuvlar o'tkazildi. Tintuvlarning 95% Qrim tatarlari bilan bog'liq, dedi Jamilov. Yevroparlamentda so'zlagan Qrim tatar xalqi majlisi raisining o'rinbosari Ilmi Umerov xalqaro hamjamiyatni 2018 yil mart oyida o'tadigan Rossiya prezidentligiga saylov natijalarini tan olmaslikka chaqirdi. Litva Rossiyaning Kaliningrad viloyati bilan chegarasiga devor qurdi. Agentliklarning xabar berishicha, devorning uzunligi 45 kilometrni, balandligi 2 metrni tashkil etadi. Devorni barpo etish uchun Litva hukumati 1 million 300 ming yevro mablag' sarflagan. Litva chegarachilari BBC radiosiga devor noqonuniy immigratsiya va sigaretlar kontrabandasini oldini olish maqsadida qurilganini bildirgan. Pokiston Oliy sudi o'tgan yilda tergovchilarga tahdid qilganlikda ayblangan senatorni 1 oyga qamab, davlat ishlaridan 5 yilga chetlatdi. 1-fevral kuni sud yetakchisi Pokiston musulmonlari ligasi Navoz partiyasiga a'zo Nihol Nashmiga 50 ming rupi jarima ham soldi. Bundan bir kun avval Nashmi 2017 yilning mayda sobiq bosh vazir Navoz Sharif va uning oilasini tergov qilayotganlarga tahdid qilgani uchun uzr so'ragan edi. Sport bo'yicha arbitraj sudi doping iste'mol qilgan 39 nafar rossiyalik sportchini olimpiada o'yinlaridan umrbod chetlatish qarorini bekor qildi. 1-fevral kuni sud sportchilarning 28 nafari 2017 yilgi qishki olimpiada o'yinlari davomida dopingga qarshi qonunlarni buzganini ko'rsatuvchi yetarlicha dalil yo'q deb qaror chiqardi. Sud e'lon qilgan bildiruvda ushbu 28 sportchining arizasi ijobiy ko'rib chiqilgan, ularga qarshi sanksiyalar bekor qilingan hamda ular 2014 yil Sochida erishgan individual natijalari tiklangani haqida xabar berilgan. Oqlangan sportchilar endilikda Shuoy Janubiy Koreyada bo'lib o'tadigan qishki olimpiada o'yinlarida qatnashish uchun ro'yxatdan o'tishi mumkin. Xalqaro olimpiya qo'mitasi umumiy hisobda 43 nafar sportchisini bir umrga o'yinlardan chetlatgandi. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston kadrlar siyosati. Inoyatov senator bo'ldi. Endi u yana daxlsiz. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Milliy xavfsizlik xizmatini qariyb 23 yil davomida boshqarib kelgan va 31 yanvar kuni iste'foga chiqarilgan Rustam Inoyatov Oliy Majlis Senatining a'zosi etib tayinlandi. Bu haqdagi farmonni prezident Mirziyoyev 31 yanvar kuni imzolagan. Prezident o'z saytiga ko'ra, Inoyatovni senatorlikka tayinlashda Konstitutsiyaning 77-moddasi va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylov to'g'risidagi qonunning 50-moddasiga tayanilgan. Inoyatov senator etib tayinlanar ekan, avtomatik tarzda daxlsizlik huquqiga ega bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga ko'ra, Senat a'zosi daxlsizlik huquqiga ega bo'lib, senatorlar Senat roziligisiz jinoiy javobgarlikka tortilishi, ushlab turilishi, qamoqqa olinishi yoki sud tartibida beriladigan ma'muriy jazoga tortilishi mumkin emas. Milliy xavfsizlik xizmati raisligidan olingan Inoyatov kechaning o'zida O'zbekiston prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi etib tayinlandi. Inoyatov iste'fosi haqida prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida Milliy xavfsizlik xizmati va Bosh prokuratura xodimlarining 31 yanvar kungi selektor yig'ini paytida e'lon qilindi. Milliy xavfsizlik xizmatini salkam 23 yil boshqargan 73 yashar Rustam Inoyatovning o'rniga O'zbekiston Bosh prokurori Ixtiyor Abdullayev tayinlandi. 52 yashar Ixtiyor Abdullayev 2015 yilning 21 apreldan buyon Bosh prokuror vazifasini bajarib kelayotgan edi. O'z navbatida Ixtiyor Abdullayevning o'rniga prezident davlat maslahatchisi 42 yashar Otabek Murodov tayinlandi. Ozodlikka O'zbekiston hukumatidagi va unga yaqin bir-biridan mustaqil bir necha manbadan ma'lum bo'lishicha, Rustam Inoyatov iste'foga chiqish to'g'risida prezident Shavkat Mirziyoyev nomiga 25 yanvarda ariza topshirgan. O'zbekiston hukumatining yuqori martabali mulozimi esa prezident Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyatiga safar qilishidan oldin general polkovnik Rustam Inoyatov bilan 4 soat davomida suhbatlashganini bildirdi. Rustam Inoyatov O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimov vafot etganidan buyon hukumatda qolayotgan sanoqli davlat arboblaridan biri edi. U raislik qilgan Milliy xavfsizlik xizmati hozir ham O'zbekistonda eng yopiq va qudratli davlat idorasi hisoblanadi. 22 dekabrda O'zbekiston hukumati va parlamentining qo'shma yig'ilishida ilk bor ma'ruza qilgan prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatdagi huquq-tartibot organlari, jumladan Milliy xavfsizlik xizmatini tanqid qilgan edi. 31 yanvar kuni Milliy xavfsizlik xizmatining kengaytirilgan hay'at yig'ilishida esa Milliy xavfsizlik xizmati isloh qilinishi ma'lum qilindi. Endilikda Milliy xavfsizlik xizmatining tarkibiy tuzilishi qayta ko'rib chiqiladi. Maxsus xizmat doirasiga kirmaydigan vazifalar bilan shug'ullanadigan, boshqa davlat tuzilmalari faoliyatini takrorlaydigan bo'linmalar tugatiladi. Ayni vaqtda milliy xavfsizlikning ustuvor yo'nalishlarini ta'minlaydigan bo'linmalari mustahkamlanadi. Milliy xavfsizlik xizmatining kengaytirilgan hay'at yig'ilishi sohada amalga oshirilgan ishlar tahlili va Milliy xavfsizlik xizmati organlari faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha chora-tadbirlarga bag'ishlandi, deb xabar berdi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmati. Aytilishicha, joriy yilda O'zbekiston Respublikasining Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonuni qabul qilinadi. Qonunda Milliy xavfsizlik xizmatining asosiy funksiya va vazifalari belgilab beriladi va eng muhimi, uning qabul qilinishi bilan mamlakatimiz huquq-tartibot organlarining vakolat doiralari aniqlashtirib olinadi. Ozodlik radiosi. Kriminal. Chinozlik moliyaviy piramidachi Ahmad Tursunboyev 2 qilib qaytarish sharti bilan garovga olgan 100 ziyod mashina egalariga qaytarib berilgan. Bu haqda O'zbekiston 24 telekanali 31 yanvar kuni xabar qildi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Chinoz halol chorva va Chinoz avto hamkor mas'uliyati cheklangan jamiyatlarning muassisi bo'lgan Ahmadboy Tursunboyev odamlardan 1 yilda 2 baravar qilib qaytarish sharti bilan katta mablag'larni noqonuniy ravishda olganlikda ayblanib 2016 yilda qamoqqa olingan edi. O'zbekiston 24 telekanal xabariga ko'ra, Ahmadboyga garovga berilgan 105 ta avtomobil 30 yanvarda egalariga topshirilgan. Mashinasini qaytarib olganlardan biri telekanalga shunday dedi. Самый радостный день, наверное, что я получу свою машину. Я думаю, каждый раз здесь, кто находится, что возвращают машину. Мы даже уже не надеялись, честно говоря. Bir yil avval qo'lga olingan tadbirkor Milliy xavfsizlik xizmatining Toshkent shahridagi vaqtinchalik saqlovchi tergov izolyatorida ushlab turilibdi. Xalq orasida Ahmadboy deya tanilgan 38 yoshli tadbirkorga pul bergan va olgan odamlarning soni bir necha 10 mingdan ko'p ekani aytiladi. Mablag'i olaman deb o'ylamagandim.
o'zini Zarifa deb tanishtirgan ayol esa Ahmadboyga 6000 dollardan ortiq mablag' bergani, lekin pullarini qaytarib olish urinishlari natija bermayotganini aytadi. Mashinalarni qaytarib olishyapti, lekin pullarni olish qiyin bo'lyapti, chunki pulni berdik. Buni isbotlab berish qiyin. Mashinani esa nomerdan bilib olsa bo'ladi. Pul berganlar ololmayapti, chunki oldi berdi hujjatlari qayd etilmagan. Borlari ham yo'qolib ketgan dedi Zarifa Ozodlik bilan suhbatda. Ahmadboy aholidan qimmatbaho taqinchoqlar u avtomashinalarni noqonuniy ravishda qabul qilib qolgani aytiladi, lekin mablag'larni olishda tadbirkor hech qanday kafolat xatlari bermagan. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudida o'tgan yilning yozidan Ahmadboy chuv tushirgan jabrlanuvchilarning guvohlik ko'rsatmalari tinglandi. Ahmadboy ustidan sud hukmi chiqqani yoki chiqmagani ma'lum emas. O'zbekiston 24 telekanali xabarida bu haqda aytilmadi. Sud jamoatchilikka yopiq o'tkazilayotgani bois jarayon haqida ma'lumot olish ham imkonsiz bo'lib qolmoqda. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini Begim kunlarida Ozod nazarda tinglang. O'zbekiston tashqi siyosat. Toshkentga borgan AQSh davlat kotibi yordamchisining birinchi o'rinbosari, Janubiy va Markaziy Osiyo bo'yicha elchi Elis Wells 1-fevral kuni fuqarolik jamiyati vakillari bilan uchrashdi. Bu haqda Ozodlikka uchrashuvda qatnashgan jurnalist Abdurahmon Tashanov xabar qildi. Fuqarolik jamiyati vakillari bilan uchrashuvda Davlat departamentining vakili asosan Prezident Mirziyoyev siyosatining fuqarolik jamiyati vakillariga daxldor bo'lgan qismi, muammolar va yaqin istiqbolda kutilayotgan vaziyat bilan qiziqqan, shuningdek huquq faollari bilan savol-javoblar o'tkazgan. Abdurahmon Tashlanovning ta'kidicha, amerikalik mehmon Prezident Mirziyoyevning islohotlardan qoniqish his qilayotganini bildirgan. Hozir ana shu uchrashuv haqida Abdurahmon Tashlanov bilan suhbatni tinglang, u bilan men Barnonvar suhbatlashdim. Toshkentga AQSh davlat departamentini Janubiy va Markaziy Osiyo bo'yicha elchisi Elis Wells xonim keldi. Uni o'sha davlat departamentining O'zbekiston bo'limi o'sha mutaxassislari ham delegatsiya tarkibida bor. Demak, ular o'sha O'zbekiston tashqi ishlar vaziri, O'zbekiston Oliy Majlis Senatida va Afg'oniston bo'yicha maxsus vakilimiz bor, Ergashev degan O'zbekistondagi u odam bilan ko'rishgan. Va bundan tashqari bugun xonim boshchiligidagi delegatsiya Amerika Qo'shma Shtatlarining elchixonasida soat 11 da fuqaro jamiyati vakillari bilan ko'rishdi. Fuqaro jamiyati vakillarining 3 nafari 3 kishi borib xonim bilan gaplashdi. Endi uchrashuvda demak elchixonim ishtirok etdilar. U kishi o'sha davlat departamenti izoh bergani kabi o'sha Mirziyoyev islohotlarini qanday borayotganini o'sha ko'zdan kechirish maqsadida O'zbekistonga kelgan ekan. Xonim u kishi bizga bir necha savollar berdi. Mana jumladan mana kechagi iste'fo bo'yicha, undan oldingi o'sha kadrviy reformalar bo'yicha, boshqa islohotlar bo'yicha vaziyat qanday borayotganini aytdi. Biz endi albatta ijobiy tomonlarini ham ko'rsatdik va bundan tashqari O'zbekistonda muammolar borligini, hali fundamental islohotlarga hali qo'l urilmaganligini ham aytib o'tdik. O'sha kechagi iste'foni so'radi derkansiz, Elis Wells konkret nima masala bilan qiziqdi? Endi albatta O'zbekistonda mana boshqa joylarda mana ijtimoiy tarmoqlarda ayniqsa kechagi o'sha kadr o'zgarishlari, bosh prokuror o'zgarishi, milliy xavfsizlik xizmatini raisini o'zgarishi singari muammolar katta muhokama bo'lyapti. Albatta AQSh diplomatlari o'sha keng muhokama bo'layotgan, jamoatchilik o'rtasida keng o'sha gapirilayotgan nimalar bilan qiziqishadi masalalar bilan ana shu nuqtai nazardan kechagi o'sha o'zgarishlari so'radi. Bu yerda o'sha biz tarkibimizda demak ishtirok etgan jurnalist bu hodisani bir ijobiy hodisa ekanligini, so'z erkinligi uchun bundan keyin ko'proq sharoit yaratilishi mumkinligini aytib berdilar. Siz qanday muammolarni tilga oldingiz? Mana ba'zi muammolarni tilga oldik deyapsiz. Albatta biz o'sha keyingi paytlarda mana masalan xalq bilan muloqot yili bo'ldi o'tgan yili, bu yil ham xuddi shunaqangi bir mantiqiy davomi. Xalq bilan muloqot yaxshi, lekin podshoh bilan xalqni muloqoti juda bir aktivniy faol bo'lib turib, o'rtada masalan hokimiyatni ishlamasligi bu juda yomon narsa ekanligini aytdik va bunda islohotlar ketmasligini aytdik. Menimcha o'sha o'rta bo'g'in hokimiyatini ham ishlatadigan mexanizmlarni yo'lga qo'yish kerak degan o'sha muammolarni aytdik. Endi demoqchi bo'lganimki, prezident go'yoki o'sha muloqot qiladi xalq bilan, lekin o'rta hozircha faollik ko'rsatayotgani yo'q. O'zbek jamiyatiga fuqarolik jamiyati va demokratik institutlar kirish kerak, xalqaro tashkilotlar kirish kerak,
ana shunga O'zbekiston hukumati ruxsat berishi kerak, biz shunda Mirziyoyevni o'sha islohotlarni shaffofligiga ishonamiz degan gaplar aytdik. Endi departament vakili faqat sizlarga savol berdimi yoki sizlar ham u kishiga savol bera oldinglarmi? Savollarimiz juda ko'p edi, chunki ko'plab mehmonlar keladi, ko'plab nimalar keladi, ularga o'sha O'zbekistonning hozirgi o'sha islohotlaridan olib borilayotgan islohotlardan qoniqasizmi degan savollar berib kelganmiz. Juda ko'pchiligi o'sha diplomatik mulozamat ohangida biz albatta qo'yilayotgan qadamlardan xursandmiz degan gaplarni aytib keladi. Elis xonim ham shunga yaqin gaplarni aytdi. U kishini o'sha fe'lidan, gap so'zlaridan, o'sha paytda kayfiyatidan, O'zbekiston hukumatini hozirgi qo'yayotgan ijobiy qadamlaridan haligi qoniqish hosil qilayotganligini sezish mumkin edi. Toshkentdagi mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov bilan suhbatni eshitdingiz. U AQSh davlat kotibi yordamchisining birinchi o'rinbosari, Janubiy va Markaziy Osiyo bo'yicha elchi Elis Uelsning Toshkentga safari, xususan fuqarolik jamiyati vakillari bilan 1-fevral kuni o'tgan uchrashuv haqida so'zlab berdi. Shuningdek, Toshkentdan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Elis Uels O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov, O'zbekiston Oliy Majlisi Senat raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev va O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashov bilan uchrashgan. Mirziyoyev va Tramp hukumatga kelgandan beri 2017 yilda 2 marta may oyida Saudiya Arabistonida o'tgan sammit va Nyu-Yorkda sentyabr oyida BMT Bosh Assambleyasi doirasida uchrashganlar, lekin hozirga qadar yuzma-yuz muzokaralar o'tkazilgani yo'q. Farg'ona viloyat hokimi taqiqlaganiga qaramay, Toshloqdan 42 kishi hajga boradiganlarning ro'yxatiga kiritildi. Ayrim tahlilchilar Inoyatovning chetlatilishini o'zbek xalqi uchun yangi umid deb baholamoqda. Были публикации там по собственности в Австрии, в Дубае, да? Это его семья. AQSh prezidenti Tramp bir yillik faoliyatidan so'ng Kongressda qilgan chiqishida Xitoy bilan Rossiyani raqiblar deb atadi. And rivals like China and Russia that challenge our interests. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating. O'zbekiston siyosat. Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev 23 yanvar kuni o'tkazgan selektor yig'ilishida Toshloq tumanidan biror kishi ham haj ziyoratiga bormasligini o'zining o'rinbosariga qat'iy tayinlagani ortidan hajga borishni niyat qilgan odamlarning ko'ngliga g'ulg'ula tushgan edi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Farg'ona viloyati hokimligining haj va umra ziyoratiga borish masalalarini muvofiqlashtiruvchi komissiya a'zolaridan birining mikrofonsiz suhbatda ozodlikka aytishicha, viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevning Toshloq haqidagi gaplari mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalarida muhokama qilingandan keyin u yumshagan. Eshitgan bo'lsangiz, hokim o'sha kuni o'zining jamoat va diniy tashkilotlar bilan aloqalar bo'yicha o'rinbosari Qamariddin Imomovga 3 marta Toshloqdan birortasi ham hajga bormaydi degan edi. Ay, endi hokimimiz bir qizishib ketdi-da. Bu gap shovshuv bo'lib ketgandan so'ng bu masalaga boshqa qaytilmadi. Imomovga keyin nima degan, nima demagan undan xabarim yo'q, lekin viloyatdan taqdim qilingan hamma nomzod ro'yxati O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlandi, dedi mulozim. Mulozimning aytishicha, bu yil hajga boruvchilarning soni o'zgarmagan. Viloyat bo'yicha 950 nomzod yangi talablar bo'yicha tanlab olingan. Shundan 42 nafari Toshloq tumanidan, ularning orasida ikkinchi marta hajga boradiganlari yo'q, deydi mulozim. O'zbekiston musulmonlari idorasining matbuot xizmati ham Farg'ona viloyatidan 950 kishi haj ziyoratiga borishi haqida xabar berdi. Farg'ona viloyati hokimi 23 yanvar kuni o'tkazgan selektor yig'ilishida Toshloq tuman aholisini Farg'ona viloyatini respublikada sharmanda qilishda ayblagan edi. Hokim o'z ayblovlarini qo'pol so'zlar bilan ifodalab, toshloqliklarni haj ziyoratiga borishdan mahrum qilgan edi. Xabarda Patoshga ham aytdim, Toshloqdan birorta hajga bormaydi. Birortasi hajga bormaydi Toshloqdan. Haj safariga birortasi bormaydi. Tirishim bormaydi, boshqasi ham bormaydi. Hammasi mahrum bo'ldi o'sha Toshloqdan. O'sha uchun borib, joyida xulosani qilib, hisob-kitob qilasiz. Tushunaldimi yo'q? U Toshloqda o'tirgani ahmoq bilan savol-javob qilishga ham hojati yo'q. Amarada eshitdingizmi? Birortasi bormaydi ziyoratga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammasini o'chirasiz. Tushunarli shubhamanmish. Bittasi ham bormaydi. Tushunarli shubhamanmish. Deya baqirgan edi hokim. Ozodlik viloyat hokimining jamoat va diniy tashkilotlar bilan aloqalar bo'yicha o'rinbosari Qamariddin Imomov bilan bog'lanishga harakat qildi. Ozodlik bilan suhbatlashgan Qamariddin Imomovning yordamchisi uning tumanlarda yurganini aytar ekan, boshlig'ining mobil telefoni raqamini berishdan bosh tortdi. O'tgan yildan boshlab O'zbekistondan haj ziyoratiga boruvchilar soni kvotasi 7200 nafar qilib belgilangan. 2017 yilgacha hajga boruvchilar soni 5200 nafar edi.
O'zbekiston vazirlar mahkamasining 6-yanvar kuni e'lon qilingan qaroriga muvofiq bundan buyon o'zbekistonliklar takror haj ziyoratiga borolmaydi. Bundan tashqari, umraga borishni istovchilar ham so'nggi 2 yil ichida bu ziyoratni qilmagan, so'nggi 5 yil ichida esa hajga bormagan bo'lishi lozim. Ozodlik eshitirishlarini 24 soat davomida Ozodlik saytida, Ozodlik radiosi, TuneIn radiosi va boshqa radio ilovalarda, Aziasat 3D, Hotbird 8 sunni yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin. Tafsilotlar uchun Ozodlik saytiga kiring, Ozodlik radiosining Facebook, Odnoklassniki, Instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning. Kunning eng muhim voqealari, eksklyuziv xabar va yangiliklar Ozodlik radiosida. O'zbekiston kadrlar siyosati. Demak, 31-yanvar kuni hukumat majlisida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatini 1995-yil yozidan buyon uzluksiz egallab kelgan Rustam Inoyatovning iste'fo bergani e'lon qilindi. Uni o'rniga O'zbekiston bosh prokurori lavozimida ishlab kelgan 52 yoshli Ixtiyor Abdullayev Milliy xavfsizlik xizmati rahbari etib tayinlangan. Xo'sh, Rustam Inoyatovning o'rniga tayinlangan Ixtiyor Abdullayev kim? Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Internetdagi ochiq manbalarga ko'ra, Ixtiyor Baxtiyorovich Abdullayev 1966-yilda Farg'onaning Uchko'prik tumanida tug'ilgan. 1983-88-yillarda Rossiyaning Perm davlat universitetida huquqshunoslik sohasi bo'yicha o'qigan, o'qishni tugatib, O'zbekistonga qaytgan. Abdullayev 1988-95-yillarda Farg'ona viloyat sudida sud ijrochisi, keyin Farg'ona viloyat adliya boshqarmasida bosh maslahatchi, jinoyat ishlari bo'yicha viloyat sud kollegiyasi raisi lavozimlarida ishlagan. Abdullayev 1995-yilda O'zbekiston prezidenti ma'muriyati ishga o'tadi. Dastlab u Toshkentda prezident apparatida fuqarolik va amnistiya masalalari bo'yicha referent, keyinchalik huquq-tartibot idoralari va nazorat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha O'zbekiston prezidenti davlat maslahatchisining yordamchisi bo'lib ishlaydi. 2000-yilda Ixtiyor Abdullayev Andijonga ishga o'tadi. U 2001-yilgacha Andijon viloyat sudyasi vazifasini bajaradi. 2001-yilda Abdullayev yana prezident ma'muriyatiga qaytadi. U huquq-tartibot idoralari va nazorat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha davlat maslahatchisi muavini lavozimiga tayinlanadi. 2002-2006-yillarda Abdullayev O'zbekiston adliya vazirining birinchi muavini, 2006-2007-yillarda esa O'zbekiston prezidentining huquqiy islohotlar bo'yicha davlat maslahatchisi vazifasini bajaruvchi, 2007-2009-yillarda esa huquq-tartibot idoralari va nazorat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlaydi. Ixtiyor Abdullayev 2015-yilda bosh prokuror vazifasiga tayinlandi va 2018-yilning 31-yanvarigacha, ya'ni Milliy xavfsizlik xizmatiga rahbar etib tayinlanguniga qadar ushbu lavozimda ishlaydi. Demak, O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatiga O'zbekiston adliya tizimida yetilgan huquqshunos mutaxassis rahbar etib tayinlanyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda esa shu paytgacha ayg'oqchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan Milliy xavfsizlik xizmati nihoyat mamlakatda odamlar xavfsizligini ta'minlash bilan shug'ullanadi degan ishonchli fikrlar aytilmoqda. Ixtiyor Abdullayevning qishloqdoshi, Farg'onaning Uchko'prik tumanida yashovchi jurnalist Sharifa Madrahimova bu haqda shunday deydi. xavfsizligimizni saqlash uchun bitta vatanparvar qilish kerak bo'lgan ishlarni qilishlarini xohlaymanda. Birovni qaqshatib, nohaq odamlarni bir jonidan to'ydirib, hozir mana bo'shagan nimaga o'xshab, rahbarga o'xshab hammani nafratiga duchor bo'lmasindan mehriga sazovor bo'lsin deb niyat qilamanda. Farg'onalik jurnalist Sharifa Madrahimova fikrlari edi. O'zbekiston kadrlar siyosati. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining sobiq raisi Rustam Inoyatov kim edi? Ozodlik 50 yil davomida SSR KGBsi va O'zbekiston MXHSida ishlagan, 2008-yilning 30-yanvarida MXH raisligidan bo'shatilgan Rustam Inoyatovning hayot va faoliyatiga nazar tashlashga harakat qildi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati sobiq raisi Rustam Inoyatovning biografiyasi haqida to'liq ma'lumot yo'q.
Rustam Rasulovich Inoyatov 1944-yilning 22-iyunida Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida tug'ilgan. Toshkent davlat universitetining Eron filologiyasi fakultetini bitirgan, 65-67 yillarda o'qish bilan birga Toshkentdagi qurilish treslaridan birida beton qoruvchi bo'lib ishlagan. Inoyatov tojik, fors, rus, ingliz tillarini yaxshi bilgan. Universitetdan so'ng Inoyatov SSR armiyasida xizmat qilgan va o'sha yerda SSR KGB'siga ishga kirgan. SSR va O'zbekiston KGB'sida bir necha xil ofitserlik mansablarda ishlagan. SSR armiyasi Afg'onistonga bostirib kirishdan oldin KGB'ning kontrrazvedka xodimi bo'lgan Rustam Inoyatov 1976 yilda Afg'onistondagi elchixonada diplomatik niqob ostida ish boshlagan va bu xizmatini 1981 yilgacha davom ettirgan. Rustam Inoyatov 1995 yilning 27-iyunida pensiyaga kuzatilgan O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisi G'ulomjon Aliyev o'rniga tayinlanadi. O'sha paytda O'zbekiston MXSda ishlab yurgan Rustam Inoyatov mashina o'g'riligida nom chiqargan Shuhrat Dambrabatskiy guruhini qo'lga olish tadbiri bilan Islom Karimov nazarga tushgani aytiladi. 1996 yilda Inoyatovga general-leytenant va 1999 yildagi Toshkent portlashlaridan so'ng general-polkovnik unvoni berilgan. 1999 yilning 16 fevralda Toshkentning bir necha joyida sodir etilgan portlashlarni MXX avvaldan bilgani va bu portlashlarni oldini olmay maxsus qo'yib bergani haqida o'sha portlashlarda ayblanib qamalgan keyinchalik qamoqda o'lgan Zayniddin Asqarov xorij radiolari muxbirlariga aytib bergan edi. Bu voqealardan so'ng O'zbekistonda boshqacha fikrlovchi shaxslarga va dindorlarga nisbatan bosim va ta'qib kuchaydi. Minglab odamlar qamalgani, yana yuzlab odamlar ta'qiblardan qochib mamlakatni tark etgani haqida inson huquqi himoyachilari xabar bergan va bu holat xalqaro tashkilotlar ro'yxatlarida qayd qilingan. 2015 yilning may oyidagi Andijon voqealaridan so'ng Rustam Inoyatov Yevropa Ittifoqi tomonidan qora ro'yxatga kiritilgan 8 amaldordan biri bo'lgan. O'tgan yilning sentyabr oyida inson huquqlari, matbuot erkinligi va ijtimoiy adolatni targ'ib qiluvchi 20dan oshiq xalqaro guruhning AQSh davlat kotibi va moliya vaziriga yo'llagan birgalikdagi maktubi e'lon qilindi. Unda AQSh hukumatidan inson huquqlarini toptash va korrupsiya bobida shuhrat topgan 15 nafar davlat arbobiga nisbatan moliyaviy sanksiya va viza cheklovi qo'llash so'ralgan. Bu qaror ro'yxatida O'zbekiston MXKS raisi general Rustam Inoyatov ham bor edi. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati sobiq raisi Rustam Inoyatovning mamlakat ichkarisida va xorijda katta biznes imperiyasi borligi aytiladi. Londondagi Sharqshunoslik va Afrika tadqiqotlari markazining O'zbekiston bo'yicha tahlilchisi Alisher Ilhomovning aytishicha, Open Source Investigations jurnalistlari 22 yanvar kuni Inoyatovlar oilasining Dubayda 12 million dollar sarflab turar joy inshooti qurgani haqida xabar bergan. Сейчас эти вот были публикации там уже по собственности в Австрии, там, в России, в Дубае, да? Это его семья. Bu tashkilot jurnalistlari Rustam Inoyatovning Avstriyadagi, Rossiyadagi, Birlashgan Arab Amirliklaridagi bizneslari haqida tadqiqot o'tkazgan. Zero o'tgan yilning 22 martida Rustam Inoyatov shaxsiy safar bilan Dubayga borib, Shayx Mansur bin Zayd Al Nahayn bilan uning prezident qasrida uchrashgan edi. Yollanma ishlar uchun mo'ljallangan 5 qavatli binoning egasi esa O'zbekiston vatandoshi Rustam Inoyatovning pochchasi Baxtiyor Ergashev ekanligi aniqlangan. O'zbekiston ichkarisida ham Inoyatovlarning biznes imperiyasi juda katta ekanligi aytiladi. Men olgan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistondagi Asia Alliance Bank ham Inoyatovlarga tegishli. Bundan tashqari yana bir nechta bankdan dividendlar olib turishi haqida ham ma'lumotlar bor. Bu noqonuniy biznes imperiyasining barcha sir-sinoatlari yaqin oylar ichida ochiladi deb umid qilaman, deydi Alisher Ilhomov. Rustam Inoyatov o'zining 23 yillik MXX raisi bo'lgan faoliyati davomida biror marta ommaviy axborot vositalariga intervyu bermagan. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'qligiga odamlar bir-birini urib, talab, hapsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiyroq bo'lib qolgan qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga chiqdim, qog'oz yuboranlar amalda hech kim yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapiradi. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik.org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.